assalomu alaykum xuloliddin uz youtube kanalini ijtimoiy tarmoqda kuzatadigan kurash muxlislari xudo xohlasa bugun ham bir video taqladik ertaga 20. avgustda bo'ladigan kurash solimlarini sizlarga aytib o'tamiz do'stlar videoni ko'rayotgan bo'lsalgiz befarq bo'lmaz like bosib подписаться qilib qo'yamiz youtube kanalimizga yuz mingta bo'lishimizga ozroq vaqtlar qoldi iloji boricha pоддержкаda bo'lamiz akalar xullas ketdi bo'lmasa yigirmanchi avgustda qo'yiladigan zotlar bilan tanishtirib o'tamiz to'rtta toyi bor to'rtta tonasi bor qirqqa yaqin qo'chqor sarkalari bor hammalarni talif qilib qolamiz kurashimizga bu kurashimizda to'yda olib borayotgan akalarimiz boshlovchimiz komil aka bo'ladi komil akani hammalaringiz taniysizlar shunday ekan do'stlar o'sha kuni uchta joyda kurash bo'lyapti hammalaringizni lutfa taklif qilib qolamiz kelingizlar kurashga solimlarni olingizlar to'yda halol o'tkaziladi komil akamiz hammalaringizni taklif qilib qolamiz mo'ljal qashqadaryo viloyati yakkabog' tumanida